Burj 22 savolda qaysi elektron atomining normal holatda 3D pog'onachasida bo'sh yachigalar soni ko'proq? Demak, 3D pog'onachasida bo'sh yachigalar soni ko'proq bo'lgani kalsiy. Chunki kalsiyda e'tibor beradigan bo'lsak, 4S2 to'lganda 3D yachikasi berilmagan, chunki 3D yachikada elektron yo'q, 0. 3D yachika butunlay bo'sh turibdi. Vanadiy, titan, xromda 1ta, 2ta, 3ta, 4ta mana shunday nimalari bor. Kalsiyda umuman yo'q. Shuning uchun to'g'ri javob A javob bo'ladi.